Xotin, abidga nima ovqat? O xotin. Nima ovqat qilding abidga? Laptop kerak. Quloqchinab teshkara shuni oxirgi paytda eshitmay qoldi. Shunaqa gaplar, doktor, ancha quloq og'ir. Bunday bo'ladigan bo'lsa, bitta eksperiment o'tkazib ko'ramiz. Siz yangamni oldiga borib, uzoqroqdan bir chaqirib ko'ring, 10 metr, 12 metr atrofida. Yaqinlashib boraverasizda savol beraverasiz. Qachon, qayerda eshityapsiz sizni? O'sha eshitish nuqtasini biling. 3 metrdan eshitadimi, 5 metrdan eshitadimi? O'shanga qarab tashxis qo'yamiz. O'zanim, parvoz shirinmikan, ha? Parvoz shirinmikan? Parvoz shirindir, ha, balkim. Parvoz shirinmikan? 5 marta aytdim-ku, dadasi shirin ekan deb. Unda men garaman.